O'zbekistonda qo'shilgan qiymat solig'ini to'laydigan xorijiy internet kompaniyalar soni 40 dan 56 taga, daromadlari esa 635.1 milliard so'mga yetdi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 348 milliard so'm, ya'ni 1.8 barobar ko'p degani. Jumladan Meta, Google, Apple, Netflix kompaniyalari O'zbekistondagi daromadlarini 2 barobarga oshirib, 2023 yilda 2022 yilga nisbatan 1.5 barobar ko'p soliq to'ladi. Ya'ni 2023 yilda O'zbekistonda elektron xizmatlar ko'rsatuvchi 56 ta xorijiy kompaniya 69.8 milliard so'm soliq to'lagan. Deyarli barcha soliq tushumlari quyidagi 10 ta kompaniyadan tushgan: Meta, Google, Apple, Amazon, Booking, Netflix, Explosa, Zoom, Yandex, Adobe Systems. Eslatib o'tamiz, Amazon o'tgan yilning iyul oyida O'zbekistonda soliqqa tortish maqsadida ro'yxatdan o'tgan va internet kompaniyalar orasida soliq to'lovlari bo'yicha 4-chi o'rinni egallab turibdi. O'zbekistonda Netflix film va seriallar streaming xizmatiga obuna bo'layotganlar soni ham ortib bormoqda. Rasmiy xabarlarni birinchilardan bo'lib bilishni istasangiz, sahifamizga obuna bo'ling.